Yuzib 25 ta nonni ham kuydirasanmi? Qanday sotasan? Kep qolinglar, mana shokoladli nonlar bor. Hozir kirak shokolading chiqaraman man seni. 95 pochka. Chakossanmi? Siqilyapman-da. Yo, kallangga. Nimaga aynan bizni Sanoat qurilish bankimizni tanladingiz? Endi tashqaridan вообще chiroyli ko'rinadi-da. Yo, bizni bankimiz haqida ma'lumotga egamisiz? SQB haqidami? SQB. Endi SQB u asaldan, yoshligimizdan bor, ishlab kelyapti-yu. Qarang. Bizni Sanoat qurilish bankimiz bu yil 102 yoshga to'ldi. Mana shunaqa demoqchi edim. Bizda ishlaydigan barcha xodimlar o'z ishini ustalari. Haqiqiy mutaxassis xodimlar. Bizni xodimlar, qarang bularni. Tunu kun mijozlarimiz xizmatidan charchashmaydi. A, keling, men sizga hozir eng qiziqarli bitta ma'lumotni aytaman. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Bizni bankimiz O'zbekistondagi eng yaxshi banklardan biri hisoblanadi. Shu yilni o'zida 20 dan ortiq xalqaro hamda milliy nominatsiyalarga ega bo'ldik. Har bir hududda sotuv nuqtalarimiz bor. Eng asosiysi ishonchli hamda xavfsiz. Bizni maqsadimiz xalq farovonligi uchun tunu kun xizmat qilish. Xo'sh, siz bizni bankimiz uchun nimalar qilib bera olasiz? Jonimni beraman.